Bizlarga osondir, ammo musofir hayotida yurganlarga juda ham qiyin. Qishni qish demay, yomg'irlarni yomg'ir demay, uyim, oilam, kelajagim uchun deb ishlayotgan akalarimizga quvonchli mavzuda bir video olib chiqdik. Assalomu alaykum, Sarmoy Xalqim TV kanalidan gapiradigan bo'lsak, xorijdagi mehnat migrantlari oilalariga bir martalik moddiy yordam ko'rsatiladi. Prezident qarori. Xorijda ishlayotgan fuqarolar va ularning oila a'zolariga moddiy yordam beriladi. Bu borada xorijda vaqtincha mehnat faoliyatini amalga oshirayotgan O'zbekiston Respublikasi fuqarolarini va ularning oila a'zolarini qo'llab-quvvatlash bo'yicha qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi prezident qarori qabul qilindi. Qarorga ko'ra, 2022 yil 1-iyunda Rossiya Federatsiyasi Turkiya hamda Qozog'istonning tegishli hududlarida Ittifoq va Mehnat munosabatlari vazirligi huzuridagi Tashqi mehnat migratsiyasi agentligining vakillik instituti joriy qilinadi. Mazkur hududlarning har biriga kamida 2 nafar vakil biriktiriladi. 2022 yil 1-maydan har yili hokim yordamchilari yozma tavsiyanomasiga asosan boquvchisi xorijga mehnat migratsiyasiga chiqib ketgan va ijtimoiy himoya yagona reyestri axborot tizimida ro'yxatda bo'lgan oilalarga ibning 2 baravari 540 ming so'm miqdorida bir martalik moddiy yordam ko'rsatiladi. Bu mehnat migratsiyasiga chiqib ketgan fuqarolarning ijtimoiy himoya yagona reyestri axborot tizimida ro'yxatda bo'lgan yoki temir daftar, ayollar daftari va yoshlar daftari daftarlardan biriga kiritilgan nogironligi bo'lgan oila a'zolariga dori-darmon, nogironlik aravachalari, eshitish apparatlari va ortopedik mahsulotlar xarid qilish uchun 1005 baravari 1350 ming so'm miqdorida bir martalik moddiy yordam ko'rsatiladi. U mehnat migratsiyasiga chiqib ketgan fuqarolarning O'zbekistonda ular bilan birga yashovchi, pensiya yoshiga yetgan yoki er va er guruh nogironligi bo'lgan oila a'zolariga tasaba uyushmalari tizimidagi sanatoriy va profilaktik davolanish muassasalariga bir martalik bepul yo'llanma beriladi. Shuningdek, mahallalardagi yoshlar yetakchilarining yozma tavsiyanomasiga asosan ijtimoiy himoya yagona reyestri axborot tizimida ro'yxatda bo'lganlarki daftarlardan biriga kiritilgan hamda mehnat migratsiyasiga chiqib ketgan fuqarolarning bolalariga mavsumiy faoliyat yuritadigan oromgohlarga bepul yo'llanmalar beriladi. O'zbekiston kasaba uyushmalari federatsiyasining mablag'lari hisobidan mehnat migratsiyasiga chiqib ketgan fuqarolarning oila a'zolariga yordam pullari va yo'llanmalar berishdi. Bu yordam pullari va yo'llanmalar basharti mehnat migratsiyasiga chiqib ketgan fuqarolar Labor migraton dasturiy majmuasida ro'yxatdan o'tgan bo'lsa beriladi. Talabgorlar Bandlik va Mehnat munosabatlari vazirligiga Labor migraton dasturiy majmuasi orqali elektron murojaat qiladi. Qarorga ko'ra, xorijda vaqtinchalik ishlayotgan va ta'lim olayotgan o'zbekistonlik yoshlarni qo'llab-quvvatlash maqsadida xorijdagi yoshlar ibarasi shakllantirilib, ular to'g'risidagi ma'lumotlar yoshlar portali elektron platformasiga kiritib boriladi. 2022 yil 1-martdan daftarlardan biriga kiritilgan va tashkillashtirilgan mehnat migratsiyasi yo'li bilan vaqtinchalik ishlash uchun xorijga uchib ketayotgan fuqarolarga ham 10 million so'mgacha miqdorda 1 yil muddatga miqroqarzlar beriladi. Shuningdek, 2023 yil 1-yanvargacha quyidagilar bo'yicha kompensatsiyalar to'lanadi. U xorijiy tillar yoki kasb bo'yicha malaka imtihonlarini topshirish bilan bog'liq xarajatlarini qoplash uchun basharti ular muvaffaqiyatli topshirilganda 1003 baravari 810 ming so'm miqdorida yo'l chiptasini xarid qilish bo'yicha 1002 baravari 540 ming so'm miqdorida ishchi vizani rasmiylashtirish bo'yicha 1005 baravari 1350 ming so'm miqdorida